Bugün yurtimizda energiya tejovchi texnologiyalarni joriy qilish, quyosh panellari va quyosh suv isitish qurilmalarini o'rnatish bo'yicha qator qulayliklar va soliq imtiyozlari yaratildi. Mazkur qurilmalarning eng muhim afzalliklari nimalarda ko'rinadi? Bu kabi qurilmalardan foydalanilganda elektr va issiqlik energiyasi tekinga olinadi. Quyosh panellari orqali elektr energiya ishlab chiqarilganida atrof muhitga hech qanday zararli islar chiqmaydi. Muhim jihati esa ular o'rnatilgandan daromad olib keladi. Xonadonlarga, tadbirkorlik subyektlari, ijtimoiy soha obyektlariga o'rnatilayotgan quyosh panellarini doimiy ravishda mutaxassislar tomonidan ularni afzalliklari, ularni o'rnatish jarayonlarida beriladigan ahamiyati hamda shu quyosh panellarini o'rnatadigan korxonalar bilan birgalikda to'g'ridan-to'g'ri o'sha ish jarayonida iste'molchilarga bularda qulayligi hamda foydali tomonlari tushuntirib o'tilmoqda. Ayni kunlarda nafaqat xonadonlarga, balki tadbirkorlarimiz tomonidan ham bu muqobil energiyaga quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha ham juda ham katta qiziqish bildirilmoqda va shu tadbirkorlarimiz tomonidan, fuqarolarimiz tomonidan o'rnatilayotgan quyosh panellari nafaqat o'zini elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojini qondirgan holda, balki undan ortirganini shu tarmoqqa sotish orqali foyda ko'rayotganini ham bugungi kunda juda ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Sababi o'zini ehtiyojidan ortirgan xonadonlar bugungi kunda o'sha soliq mobil ilovasi orqali har kunligi, oyligini hisob-kitob qilgan holda hech qanday inson omilisiz avtomatik ravishda o'z quyosh panellari orqali tarmoqqa sotgan elektr energiyasi uchun o'sha belgilangan miqdorda doimiy oyma-oy mablag'larini olib, bu ham bir so'z bilan aytganda yangi tadbirkorlik yo'li sifatida qabul qilinmoqda. Oddiy bunga misol qilib oladigan bo'lsak, o'sha Qo'shtepa tumanidagi Bomirza mahalla fuqarolar yig'iniga xonadoniga qo'ygan 50 kilovatli bir oyda o'rtacha 6,5 million 7 million daromad topyapti. Quva tumanida misol keltirishimiz mumkin va ayni bu ishlar Tang'ara tumani misolida ham ommalashishi jadallik bilan olib borilyapti. Bunday qurilmalarning binolar tom qismida va bo'sh maydonlarga o'rnatilganligi ishlash jarayonida shovqinsiz bo'lishini ta'minlaydi. Zamonaviy vositalar u o'rnatilgan joyda uzluksiz elektr energiyasi va issiq suv bo'lishiga xizmat qiladi. Yana bu kabi qurilmalarni o'rnatish juda oson va uzoq yillar texnik xizmat ko'rsatish talab etilmaydi. Sababi ushbu vositalar maxsus sinov laboratoriyalari tekshiruvidan o'tkazilganligi uchun 20-25 yil davomida bemalol xizmat ko'rsatadi deyishmoqda. Mutaxassislar. Raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, birgina Dang'ara tumanining o'zida 2.7 megavat quvvatdagi quyosh panellari shu kungacha o'rnatildi. 205 ta xonadonlarga bular 200 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari, ijtimoiy soha obyektlariga quyosh panellari shu kungacha o'rnatildi. Bu ishlar tuman miqyosida davom etmoqda. Dang'ara tumani Arzirtepa qishlog'ida joylashgan ushbu zamonaviy issiqxonalar majmuasiga quyosh panellari o'rnatilganligi, bodring va pomidor yetishtirishga ixtisoslashtirilgan mas'uliyati cheklangan jamiyatga endi ko'proq foyda keltirishni boshladi. 8 gektarlik gidroponika teplitsamizda tadbirkorimiz tomonidan quyosh panellari o'rnatilgan, 350 kilovatli quyosh paneli o'rnatib, o'zlariga bo'layotgan elektrga bo'layotgan ehtiyojni o'zlarini qoplayapti va davlatga sotishni ham yo'lga qo'yishyapti. Shuningdek, qo'shimchasiga ko'mir bilan isitish tizimini ham yo'lga qo'yishgan. Ko'mir bilan isitish tizimiga tabiiy gazdan butunlay uzib, hozirgi siyosatimizdan kelib chiqqan holda ikkilamchi yoqilgan edi. Ko'mir zaxirasini ham qilishdi va ko'mir kotellarini Xitoy davlatidan olib kelishdi. Bunda hisob-kitobini qiladigan bo'lsak, bugungi kungacha qish davrida gidroponika parnigini isitish uchun 206 million so'mlik tabiiy gaz yoqilgan bo'lsa oyiga, bu ko'mir kotellar bilan orqali 90 million so'm xarajat bo'lyapti va arada 116 million so'm shu zaxira bo'lyapti, iqtisod bo'lyapti hamda tabiiy gazdan emas, ko'mir orqali isitishni ham yo'lga qo'yishyapti. Bu tadbirkorga juda katta bir yutuq bo'lyapti va shu mana shu iqtisod qilingan qismdan yana qo'shimcha gidroponikani kengaytirish va qo'shimcha ish o'rinlari tashkil qilishga yo'naltirishga mo'ljallangan rejalari bor. Bir vaqtning o'zida faqatgina shu pomidor va bodring mahsulotlarini yetishtirib daromad olishdan tashqari bular quyosh panelini orqali olayotgan energiyasini o'zlariga ishlatishadi va davlatga qo'shimcha sotish hisobiga ham yana qo'shimcha daromadga kirishyapti. Mazkur zamonaviy issiqxonalarda pomidor va bodringning eksportbop navlari yetishtiriladi. Mahsulotlar Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston kabi davlatlarga yuboriladi. Quyosh panellari o'rnatilish bilan hozirda faoliyat olib borayotgan 100 ga yaqin doimiy va mavsumiy ishchilar soni yanada ortishi, faoliyatning kengaytirilishi, mahsulotlar hajmining esa tobora ko'payishi kutilmoqda.
Biz issiqxonamiz jami 8 gektar bo'ladi. Hozir asosan pomidor, bodring ekib yetishtiramiz biz. Hozirgi kunda pomidor ekkanmiz. Yangi ekkan ko'chatlarimiz 1 gektar maydondan 150-200 tonnagacha hosil mo'jizalab turibmiz. Biz rejamizda bor. Hammasi asosan tomchilar sug'orish sistemasiga o'tganmiz. Isitish sistemalarimiz ham ekonom variantda hammasi gaz va ko'mir salarka bilan yoqib istamiz. Muqobil energiyaga o'tish biz tashkillashtirdik. 350 kilovat quyosh paneli o'rnatganmiz. Xudo xolasa mana shu o'rnatgan quyosh panellarimiz o'zimizni to'liq issiqlik elektr energiya bilan ta'minlashni niyat qilib turibmiz. 1 yillik mavsumimizni to'liq qoplab, kerak bo'lsa orttirib davlatga sotish ham rejamizda bor. Mana mahalla faollari bilan, mahalla raislari, hokim yordamchilari bilan biz maslahatlashamiz. Shu yaqin atrofimizdagi mahallada ishsiz ayollar, temir daftarga kirgizilgan ayollarni mana ish o'rinlarini kengaytirib, ularni ish bilan ta'minlash bizning rejamizda bor. Xudo xolasa yana 80-100 ish o'rni yaratilgan bo'lsa, yana maydonimiz kengaygan sari yana shuncha ishchi o'rin yaratish bizning rejamizda bor. Quyosh panellari egasi ehtiyojidan ortgan qismini elektr tarmoqlari korxonasiga sotib daromad qilish ham mumkinligini e'tiborga olsak, qishloq xo'jalik mahsulotlarini yilning 4 faslida har qanday ob-havoda yetishtirish imkoni juda ham kengayganligini tasavvur qilish qiyin emas. Dang'ara tumanidagi o'sha issiqxonamiz ham oladigan bo'lsak 300 kilovatdan ortiq quyosh paneli o'rnatgan tadbirkor tomonidan va ushbu qurilmalar orqali o'zining tadbirkorlik faoliyati yo'nalishidagi shu issiqxonani yoqitish tizimlariga, isitish tizimlariga ishlatib kelmoqda. Buni tahlil qilib oladigan bo'lsak, tadbirkorlik faoliyati davomida o'zini shu shaxsiy ehtiyojini shu 50-60% ni bemalol qoplash imkoniyatiga ega bo'lyapti. Bugungi kunda shu quyosh panellari o'rnatgan tadbirkorlar tomonidan ham yana bir shunday talabgorlar chiqyaptiki, ya'ni kim quyosh panellarini o'rnatish va ularni yana ham ko'proq o'rnatish, ya'ni quvvatini oshirish, o'zining ehtiyojini to'laqonli muqobil energiya orqali qoplash va orttirilgan qismini shu davlatga sotish orqali qo'shimcha daromad olish turlarini ham bular tashabbus bilan chiqyapti va biz mutaxassis sifatida ularni bergan takliflarni inobatga olgan holda va quyosh panellarini o'rnatadigan o'sha ta'minotchi korxonalar bilan birgalikda bularga tegishli tartibda tushuntirishlarni olib borib, ham nazariy ham amaliy ko'mak berib kelinmoqda. Mazkur issiqxonalar majmuasida gaz o'rniga quyosh panellari, ko'mirdan foydalangan holda qozonxonalarning shay holatga keltirilganligi, oldinda turgan sovuq havoli mavsumda qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan mo'l hosil olish imkoniyatini yaratadi va aytish mumkinki, quyosh panellari qulay, samarali va istiqbolli hamdir.